Hani men ham Bunichi o'sha men ham yaxshi ko'rdim, meni quchoqlab olgim kelib ketyapti. Buni ham qarang. Endi Qo'zimi bu? Basharasini qarayman. Buni, oh, muncha xunuksan ey. Muncha xunuk bu. 11 oylik qo'zi bu. 11 oylikmi? 11 oylik. Bu haligilarga o'xshar ekan. Nima deydi? Qo'zimi bu hali? Qo'zi bu. Ha, irg'ishi qanaqa qo'yga? Irg'iyapti. Qo'shilmagan. Hali qo'shmaganman. Qochiraveradi. Mana shuni olib ketamiz. Buni nimaga unaqa deyapman? Ichida eng yirigi shu-da. Yirigi shumi? Shuni bolasi. Ana uni bolasi. Ha, 100%. Tushing. Mana shuni beraverasizlar bo'lmasa, hozir kelib qolsa ular. Mana oqam bor ekan-ku mana. Bu sotilgan. Bu sotilganmi? Ha. Ha, bitta ko'ramizda. Olding. Oppog'ini ham bir ushlaylik buni. Oh, buni juni ham zo'r ekan, aka bu ha. Uni qarang. Bahorda olingan yungi. Erta bahorda. Bu ikki tishmi bu? Buni bilmadim, hozir ko'ramiz. Ikki tish ekan a? Ikki tish. To'rt tishga buzibdi. Hozir qo'chqorish ko'p ekan. Telefon nomeringizni qo'yib ketaveraman, sotiladigan bo'lsa. Bu oqtarib yurgan nechtada Izzat aka to'g'risi? Qo'yib ketdi. Zo'r bo'ldi. Aka, bizga shuni tavsiya qilasizmi yaxshisi?